Hozir biz sochiq do'kondamiz, do'stlar. Yorib yuboramanlar. Mana to'xtang, mana qalinroq ekan. Shu 30 qancha, 30 deysizmi, 31 mi? 31. 31 yuan bo'lgan bo'lsa, va nolaringizchi? Mana 33. Hozir 31 yuanda sizlarga mana hisoblab beraman, do'stlar. Реальный bo'lyapti hammasi, mana foyda. Честный. Mana 31 bo'lsa 54 mingga, mana 79 mingdan ham O'zbekistonnikini olyapsizlar, lekin Xitoy originali mana 54 ming so'm ekan. Ona bola. Maza qilinglar, foydalaninglar mana. Endi ona bola mana bandi soch. Mana leopardchi, mana Botex. Ha, mana lavlingniki ham ikkita banni qo'l sochi chiqadi, ikki xil. Buni necha pulga berasiz? 18 qilib beraman. Arzon ekanda. Arzon ham. 18. 31 mingga ona bola. Mana moda bo'ldi, trend bo'ldi. Nima qilay, bosaymi shundan? Yomon ekan bu. Chotki. Hop, bundan spiskaga yozasiz aka.